Assalomu alaykum va rahmatulloh, qizlarjonlar. Mana keyin kechagi kelgan kargolarimizni обзор qiladigan bo'lsak, bu sensorli o'sha oynamiz, bu seriya taqinchoqlar solib qo'yadigan tagiga va oynasida shunaqa sensorli, bosganda 3 xil yorug'likda LED chiroqlari yonadi. Bu esa komplektimiz, zirak va цепочка miz. Bu o'sha гелевый juda ham ko'p заказ qilgan oyoq kiyimimiz. Bu qutichani ichida esa, adashmasam, bu ham bijuteriya bo'lishi kerak. Judayam mana shunaqa sinmasin deb yaxshi упаковка qilib berishar ekan. Bu komplektimiz kapalakli zirak, uzuk va цепочка si kloni bilan judayam аккуратный, chiroyli kelibdi. Ko'rinishigayam gap yo'q, kumush rangda. Bu esa qizalog'im uchun maykacha заказ qilgan edim. HB materiali judayam yaxshi ekan. Kattamga заказ qilganim uchun kichkinamga ham заказ qildim. Bu esa ro'mol tagidan o'rashga boni, ayni qishda bo'ynilari bilan yopib o'tiradigan yaxshi boni ekan. Bu esa pinyarimiz. Va mana bu narsa esa piston qoqadigan apparatimiz. Ahamiyat bergan bo'lsanglar, bolajonlarning kiyimlarida bo'ladi ana shunaqa piston va uni solib qo'yishga qutichasi. Ручной, judayam qulay, yaxshi narsa. Yosh bolali ayollar judayam ko'p заказ qilishdi. Bu esa yana bijuteriyalarimiz, цепочка larimiz ekan bular. Lolali, oy yulduzli, keyin shunaqa judayam ajoyib chig'anoqli, ichi durli ajoyib цепочка larimiz kelgan, klonli. Judayam нежный, ayollarni ko'rkiga yanayam ko'rk qo'shadigan judayam ajoyib taqinchoqlar. Bular esa penyuar, bular ham. Aytib o'tganimdek, alohida kanalim bor. Bemalol ko'rib, o'sha yerda xarid qilishinglar mumkin. Yanayam ochiqroq ma'lumot beriladi u kanalimda. Va bu narsamiz judayam ajoyib двойка ekan, qizlar. Ishtoni va ustida xalati. Orqasi shunaqa setkali, yengi ham setkali, judayam nafis, chiroyli ko'rsar ekan. Materiali, adashmasam, жатка bo'lishi kerak. Judayam mayin, yaxshi двойка ekan penyuar. Asosan kargomizda penyuarlar kelgan, qizlar. Bemalol кожаный lar ham bor, mana setkalilar, атласовый, har xilidan topsanglar bo'ladi. Даже mana shunaqa golfilargacha rosa заказ qilganmiz. Judayam chiroyli turadi golfilar ham alohida penyuarlar bilan birga kiyganinglarda. Bemalol ikkinchi kanalimizda bular haqida ma'lumot olishinglar mumkin. Va mana shu ham yana bir гелевый заказ тапочка miz. Bu esa o'g'limga заказ qilgan edim. Judayam zo'r keldi sifati. Shunaqa material yumshoq, mayin, o'zi ichi qalingina ekan. Ayni hozir qishga kiydirishga judayam zo'r narsa ekan. Sifati rosayam yoqdi menga. Bugungi kargolarimiz shulardan iborat edi. Ma'lumot uchun murojaat qilishingiz mumkin.